psixiatrik kasallik bilan sog'liq o'rtasidagi holatni psixopatiyalar eskicha nom bilan yangicha nom bilan esa biz shaxs buzilishlari mkb 10 klassifikatsiyasi bo'yicha f 60 kodirovkasi bilan belgilaymiz shaxsi buzilgan insonlar shaxsiyati buzilgan insonlar kim ular demak psixiatrik bolnitsaga yotib davolanadigan psixiatrik katta psixiatrik muammosi yo'q ammo normal holatga e, normal yashashga ham e, fikrlash tizimi hissiyotlar tizimi dunyoni idrok qilishi kommunikatsiya qilish tizimi e, umuman dekompensatsiya ya'ni kompensatsiya va dekompensatsiya holatida ya'ni odamlar bilan chiqishish oilasida chiqishish pul topish kasb olish o'qish xotirasiga joylash farzand ko'rish kim bilandir muloqot qilish kelishish kabi inson yashashi uchun kerak bo'lgan malakalarni yo'qlik holatini psixopatiya holatlari yoki shaxs buzilishlari deb ataymiz men psixiatr psixoterapevt zebniso ahmedovaman va bugun sizlarga mana shu psixiatrik kasalliklarni f oltmish kodirovkasi tagidagi va dsm ya'ni amerika psixiatrlar assotsiatsiyasining klassifikatsiyasi dsm besh bo'yicha qanaqa turlari mavjudligi haqida aytib o'tmoqchiman demak shaxs buzilishi bu insonni harakatida fikrlashida jamiyat bilan bir muloqotida jamiyatda o'z o'rnini topishida o'zini shaxsiy xarakterologik xususiyatida yaxshi yashash uchun o'ziga ham o'zgalarga ham qiyinchiliklar tug'diradigan e, fikrlash psixik tizimni fikrlash harakatlanish hissiyot bildirish tizimini patologik holatda ekanligini shaxs buzilish deb ataymiz endi shaxs buzilishlari qayerdan kelib chiqadi shaxs buzilishlari o'sha bola tug'ilganidan to o'sha hozirgi yashayotgan kunigacha uning hayotidagi bo'lib o'tgan og'riq psixologik travmalar hayotidagi juda yam og'ir holatlar oqibatida mana shu inson psixopat yoki aytaylik shaxsiyati buzilgan insonga aylanib qolishi mumkin deydi ba'zi olimlar ba'zi olimlar albatta bu insonlarni e, genotipida ya'ni uni e, haligi o'zbekchasiga aytganda suyak suradi degan e, ichki e, gen e, darajasidagi holatlarda shunaqa e, Hmm, genlar mavjud ham deb atashadi nima bo'lgan taqdirda ham bu, bu diagnozlarni qo'yish o'zi emas bu diagnozlarni qo'ygandan keyin o'sha insonlarni tuzalib ketishi uchun biz bir yo'l ko'rsatishimizga biz o'sha insonlarga nafaqat mana shunaqa inson ekansan deb balkim o'sha insonlarni tuzalib ketishi uchun bir yo'l ko'rsatishimiz kerak bo'ladi endi gapni nimaga muncha cho'zding ular kim ularni necha xil turi bor deyishingiz mumkin avval men d besh bo'yichan amerika psixiatrlarini klassifikatsiyasi bo'yicha aytib o'taman ə, bu bo'yicha klaster a klaster a mana shu dunyo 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 bilan chiqishish qiyin bo'lgan insonlar jamiyat bilan chiqishishi qiyin bo'lgan insonlarni reallikni ə, reallikni miyasi idroki hissiyotlari harakatlari real baholamaydigan insonlarni klaster a tizimidagi insonlar safiga qo'shamiz ular paranoiklar shizoid shaxs buzilishlari va shizotipik shaxs buzilishlari deb ataymiz ularni endi ikkinchi klasterdagilar ular uni samotsenkasi ya'ni o'ziga baho berishi shaxslar orasidagi kommunikatsiyalari buzilgan insonlar deb ataymiz bu insonlarga masalan isterik shaxs buzilishlari narsistik shaxs buzilishlari пограничный deymiz ya'ni chegaradosh shaxs buzilishlari va desotsial shaxs buzilishi dsm to'rt bo'yicha klaster b ga kiradi dsm besh bo'yicha klaster aga kiradi va uchinchi klaster s endi bu obsessiv kompulsiv shaxs buzilishi qaram bo'lgan shaxs buzilish va qochuvchi izbegayushi shaxs buzilishlariga kiradi endi mana shu insonlarni shizoid shaxs buzilishlari deb atadik steroid shaxs buzilishlari deb atadik paranoid shaxs buzilishlari deb atadik yoki aytaylik o'sha obsessiv kompulsiv shaxs buzilishlari deb atadik bularni hayotda bu insonlarni hayotda nima birlashtiradi ularni bir so'z bilan aytganda qanaqa qilib bu insonlarni bilib olishingiz mumkin bularda shaxs buzilish holatlari bor degan diagnozni qo'yish uchun nimani bilishlaring e, kerak ularni qaysi xususiyatlarini bilishlaring kerak uxlab uxla olmaydi kunduzi bir yashab olmaydi fikrlash tizimi umuman sizga tushunarsiz paranoyiklar shubha gumon aytaylik shizotipiklar o'zi bilan o'zi cham do'sti yo'q o'ttiz olti qirqgacha ham kirib uylanmagan yoki isteriklar yo'q narsadan katta bir artist artistlarga aylanib olib bir katta bir isterika holatlarini paydo qiladi narsistik odam haligi ezuvuradi o'zini katta his qilganligi uchun boshqalar kichkina his qilib o'y osti qilib bosib o'tib ketishlariga kuch topadi yoki aytaylik e o'sha e xavotir buzilishlariga uchragan odamlar e har bir gapida siz hayron qolarli darajasida qo'rquv va xavotirlarni olib keladi endi shaxs buzilishlari bilan oddiy nevrozdagi odamlar farqi bormi albatta bor agar inson butun umr mana shunaqa gumonli xavotirli qo'rqoqroq odam bo'lganman bolaligimdan shunaqa uh, bo'lganman bolaligimdan mana shu holatlar manda bor deyilsa demak bu shaxs buzilishiga moyil diagnozga ketyapti agar men umuman boshqacha bo'lganman meni hozir o'zimni o'zim tanimayapman degan insonda ham qo'rquv <görgör>, vahima xavotir uyqu buzilishi hissiyotlar e, boshqachaligi kabi shikoyatlar bo'lsayu bu bir stressdan keyin masalan hayotidagi og'ir bir holatdan keyin hayotidagi bir yo'qotishdan avariya bo'ladimi haligi bir sevgilisi tashlab ketib qoladimi e, yoki aytaylik bir yong'in ko'radimi yaqini o'tib qoladimi shundan keyin boshlangan bo'lsa bu, bu stress buzilishini oqibatidagi nevroz va buni bosh oxiri bor bilinglarki nevrozni bosh oxiri bor lekin shaxs buzilishidagi boyagi yuqorida aytib o'tilgan simptomlarni boshi ham yo'q oxiri ham yo'q va bu insonlar endi xarakterologik xususiyatlarini o'zgartirish orqali harakatlar tizimini sun'iy ravishda o'zini tashqaridan anglagan holatda qayta adaptatsiya qilishga harakat qilishi orqaligina o'zgarishadi hurmatli aziz suhbatdoshim albatta bu og'ir ma'lumotlar albatta bu uh, kichik psixiatriyani ma'lumotlari albatta bu sizga tushunish uchun qanchalik bir og'ir tuyulgan ma'lumotlar ammo bilingki inson tuzalish uchun hayotda yaxshi yashash uchun qadam qo'yar ekan unga har bitta holatda imkon bor adaptatsiya uchun ham shaxs buzilishlarda imkon bor va nevrozdan chiqib ketish uchun ham imkon bor ko'pincha bunday insonlar qanday maxinatsiyaga yoki shantajga moyil bo'ladi manga ham o'zi konsultatsiyalarda zemiza opa umuman yaxshi bo'lmayapman umuman menga ta'sir qilolmadingiz mana shaxs buzilishlar ya'ni o'sha berilgan konsultatsiya konsultatsiya o'sha şey insonni shaxsiyati tarafidan idrok qilinib singdirilib o'zini o'zgartirish darajasiga olib borish juda judayam qiyin bo'ladi lekin ba'zi konsultatsiyalar bo'ladiki zemi bittada tushunib oldim shunaqa aytganingizni bajarib yaxshi yashayapman to'g'ri vahima kelyapti yoki xavotirli fikr kelyapti yoki miyam to'xtovsiz ishlaydigan narsa kelyapti lekin shundoq boshqarib o'zgara olyapman degan odam demak bu nevroz holatiga uchragan insonlardir nima bo'lgan taqdirda ham sizning hayotingizga tinchlik osoyishtalik huzur halovat tilagan holda biz ə, men va mening jamoam psixomet klinikasi mana shu e, psixogen e, holatlarni mana shu nevroz holatlarini e, aniq tashxisini e, sizlarga ma'lumot sifatida bildiradi va xizmatingizga tayyormiz to'qsonlik to'qqiz yuz qirq 90 qirq olti o'n ikki to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson telegram instagram doktornuqta hamda youtube kanallariga a'zo bo'ling mana shu ma'ruzalar siz va sizning salomatligingiz uchun albatta qadam qo'ying yaxshi yashashga intiling biz sizga ilm berishdan charchamaymiz siz esa o'sha ilmlarni ichingizga bir katta nur sifatida kirgizib shuning asosida harakat qilishdan charchamang